Yozda bo'ying erta bahornikidek. Yoningdan o'taman ataylab ate. Yuzing Dada, bu pampers nimaga? Uyda kechasi daryo toshqin bo'lyapti. Sani dastingdan quruq ko'rpacha qolmadi. Bu pampers taqib uxlaysan. Dada, uyalaman. Va'da beraman, boshqa unaqa bo'lmaydi. Ha, nima bo'ldi yana? Ha, suv to'kilib ketdi. Suvning hidi bor ekan, ha, qandaydir. Ha, kompot to'kilib ketdi-da, dada, kompot. Aka, qarang, kechqurun men siyib qo'yapman-da. Nima qilsam bo'ladi? Dadam menga pampers kiydirmoqchi. Buni yo'li osonku. Yotishdan oldin ko'rpaga shunday kinongacha qo'yib yotish kerak, hech narsa ho'l bo'lmaydi. О, ты умный человек, Madina. Bomba bilan, bomba bilan, bomba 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 bilan, telefonda gelan, donda gelan. Endi hech narsa ho'l bo'lmaydi. Ya! Endi gilamga to'kildimi kompoting? Yo, ano, boyagida bu pishagimiz qildi. Birovga tuhmat qilish gunoh. Ko'p aldama, mana buni kiyasan endi. Dada, yana bir martagina imkon bering, oxirgisi. Уже kunduz kuni hammi? Men hammadan surishtirdim. Buni hech qanday uyat joyi yo'q ekan. Sal xijolat bo'lyapman-da. Emanim, emanim, emanim yoshligim.